Cemre, sen hala menden xafa mısın? Yana xafa mısın deyip soraysız mı? Sizni keçirişim üçün biror mehribonchilik ko'rsatdingiz mi? Emre haligacha qamoqda. Bu qurol seniki emasdi. Qolaversa qurolni otgan ham seniksan. Qurol Ahmedniki edi. Bizga uni rost ko'rsatmasi kerak edi. Rostini aytdi. Endi ozodsan. Tugadi hammasi. Muzaffar. Sen bilan bir masalada gaplashib olsam degandim. Zeynep, bunday baxtli daqiqalar inson hayotida bir marta bo'ladi. Biz sen bilan kelishdik axir. Zeynep, bu ishda orqaga qaytish yo'q. Men uchun sen kelin ko'ylak kiyasan. Qara, yana birgamiz, sarg'bosh. Qolaversa yolg'izmiz. Shu topda Zeynep xonim band. Dardingizni bemalol menga aytishingiz mumkin. Nega jimsan, Azimi? Shu yerda, shu yerda men Muzaffar bey. Eshitgan bo'lsang, aytganlarimni tushungandirsan. Xudo haqqi, Muzaffar bey, hozir juda ham hayajondaman. Yaratgan egam sizdan rozi bo'lsin. Nimaki yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, bariga yetkazsin. Xudoyim sizga, farzandlaringizga, Nafisa xonimga ham chinordek uzoq umrlar bersin. Bo'ldi, Azimi, xo'p. Qani endi nima qilar ekansan, Nafisa xonim? Ertaga ishxonada ko'rishamiz. Bo'pti, ko'rishguncha. Tinchlikmi, opa? Meni Aysun bilan adashtirdingiz shekilli. Olib ketishga kelmagandirsiz, shundaymi? Aysunni maktabdan olishga birga boramizmi deb o'ylagandim. Negadir kayfiyatingiz yomon. Yo'q, hech gap yo'q. Unda qo'lingizdagilar nima? Narsalarimizni yig'ishtirdim. Endi aslinikida qolmaymiz. Ajoyib-ku. Xo'sh, qayerga boramiz? Shuni ham o'ylab ko'rdingizmi? Buni bilmayman. Bilganim shuki, aslinikida qola olmaymiz. Yur, Aysunni maktabidan olaylik. Shunisini menga bering. Ma. Yo'q, yo'q, haqiqat bo'lishi mumkin emas. Zeynep bunga o'z ixtiyori bilan rozi bo'lmagan. Mendan, bizdan bunchalik tez voz kecha olmaydi. Qanday qilib? Bu nusxaga nega rozilik berdi? Bu odam kim bo'ldi? Aysun! Aysun! Aysun? Yaxshimisan? Yaxshimisan? Yaxshiman. Opa, bu odam ko'zimga yaxshi bo'lib ko'rinmadi. Men hozir shoshma. Tavba, tavba. Aysun? Bu odam kim edi? Sen bilan nimani gaplashayotgandi? Ustozing chiroyli ayolmi deb so'radi. Senga yaxshi muomala qiladimi yoki yomonmi deb gapirdi. Hoy, sen singlimning yonida nima qilayotganding? Tinchlarni qizaloq, singligini yeb qo'ymadi ekan, mo. Senga bir gap aytaymi? Istanbul chindan ham juda xavfli joy. Agar odam aql bilan qadam tashlamasa, boshi balodan chiqmay qoladi. Ko'ryapsanmi, xohlagan paytimda singling orqali seni topa olishi mumkin. Bundan keyin singlimni hatto 100 metr yaqiniga ham yo'lamaysan, tushundingmi? Yo'qsa seni o'zim bug'ib o'ldiraman. Shu xursligini mo odamga juda yoqadida. Sevgi izhor qilishim mumkin, ammo hozir vaqt emas. Xohlasang, ozroq ish haqida gaplashamiz. Ammo bilib qo'y, oilamni aralashtirmaysan, tushundingmi? Yaxshi, esli qiz bo'lganingdan sevindim, ertaga ko'rishamiz. Ahmoq. Sen aqlingni yeb qo'ydingmi? Nega tanimagan, bilmagan odam bilan gaplashasan? A, shunchaki borib gaplashdim. Nima qildi, axir xavotir oldimda. Birgina singlimiz bor. Bilasiz-ku, dunyoni har xil odam bosgan hozir. Yaxshi. Odam bolada nimani xohlayotgan ekan? Bo'ldi, muammo yo'q. Haligi bolasini maktabga berayotgan ekan, shuning uchun Aysundan o'qituvching nimani yaxshi ko'radi, nimani yomon ko'radi deb so'rabdi. Yaxshi. Bunday tanimagan, bilmagan odamlaring bilan boshqa suhbatlashmagin, xo'pmi? Xo'p, opa. Assalom. Endi nima qilamiz, opa? Shoshma. Ammam qo'ng'iroq qilyapti. Alo, qizim, sevinchimni berarsan. Qo'rg'onga kelasizlar, sizlarga sovg'am bor. Nima? Qanaqa qo'rg'on? Qanday qilib boramiz? Muzaffar bey taklif qildimi? Bir daqiqa, opa, yoki oyim bizni Muzaffar beyga aytdimi ekan? Emre bugun qamoqdan chiqyapti. Nima? Emre bugun qamoqdan
çıkartken iken. Ama kandı kılıp çıktı. Muzaffer bir şikayetini kaydı baktı. Hazır Muzaffer Bey bilen Nefisi Emre'ni alıp şu yürge gelişedi. Ökengizini koruşunu haklamayasızlar mı kızım? Haklıymız. Albatta haklıymız. Lekin şunu düşün olmayıp ben Emre nege o yerge bari yaptım. Senem hamanar seni ezip mücğavlap sorarken sen de ayınge okşam. Keliş yaptı bar gap şu. Muzaffer Bey merhametli adam sizlerini mihman kılmakçı. Buldu düşündüm. O halde biz hem baramız. Yaxşı keç kalmayınlar hop mu? Ama... Haligi Onur o şehirde mi? Yok, Onur bir kamağdan çıktı ama hala uyga gelmedi. Hop, yaş oturayım. Kanı kettik uyga. Çıktım. Uyga baramız. Kettik. Azimi, numalar bol yaptı. Tuba, doğrusunu et. Hay kız, senin kanatların var mı diyeyim daim uçup gelirsin. Acıraşın baskal numa bol yaptı. Yapar. Sen uyga geldin? Ben... Kuz aynagimni unutman, şunu olgani keldim. Şuna qama. Yaxşı, aldı ket. Sen bilan shug'lanishga vaqtim yo'q. Ha, Sherife. Eshitaman, xonim. Dasturxonni yoz. Kechqurunga mehmonlarimiz bor. Kim kelayotgan ekan? Jiyanlarim. Qizim, nega qarab turibsan? Bora qolsang-chi. Yo, to'g'ri. Nima qipti? Emre'ni kamoqdan çıkışı şarafıga ovqatlanamiz. Muzaffer, nega bunday qilyapti? Axir seni jiyanlaringdan sabr kosasi to'lmaganmidi? Nefisi xonimni jiyanlarimga mehri tushgan. Muzaffer beni ko'ndiribdi. Rafiqasi axir. Xudo haqqi, Nefisi ham balo chiqdi-da, tuba. Albatta. Nefisi jiyanlaringni juda yaxshi ko'radi, shundaymi? Qani bora qol. Ko'zingga ko'z oynagingni taq. Yo'lingdan qolma. Muzaffer, vajohatli zahrini menga ko'rsatganding-ku. Bu ayol ham senga yolg'on gapirdi. Yana to'rt bolasi bilan. Nega uni qaytarmayapsan? Nimadan umid qilyapsan, Muzaffer? Uf! Nega keldingiz? Yana bir bor azor berish uchunmi? Nega uni deyapsan, o'g'lim? Muzaffer seni qamoqdan chiqishda yolg'iz qoldirishni xohlamadi. Katta rahmat, shart emasdi. Seni olib ketishga keldik. Olib ketishganmi? Opa singillaring uyda kutishyapti. Tushunmadim. Uyda? Bizni uyimizda. Qo'rg'onda. Seni kutishyapti. Nima uchun sizni uyingizda kutishyapti? Shuncha voqealardan keyin ozroq gaplashib olaylik dedim. Uzr so'rayman, hayotim senga aytishni unutibman, ammo endi bolalar bilan munosabatimizni tuzatay dedim. Ha, albatta, ha. Juda ham yaxshi bo'lardi, hatto hammamiz xursand bo'lardik. Ha, opalaringni ko'rishni xohlamaysanmi? Kecanım, yaşım sen. Yaşım ben opacan. Sizni judayam sog'indim. Men ham juda sog'indim. Xudo haqqi endi qaytib chiqmasang kerak deb o'ylagandim. Xudoga shukr bu safar adashibman. Hoş kelibsan. Ko'rganing shu bo'lsin, o'g'lim. Yuring bolalar, yura qolinglar, ichkariga kiringlar. Yuringlar. Sizlar kiravering, men ham hozir boraman.
Xudoga shukr, qani yura qolinglar, ichkariga kiringlar, bo'linglar endi. Tupa, sen bir yerda nima qilyapsan? Ishimga aralashma demaganmidim? Ha, yo'q, sen noto'g'ri tushunding. Haligi men kecha kelganimda ko'zoynagimni unutibman, shuni olgani keldim. Ham yerdan xavotir oldim. Yaxshi, bu yerda ko'p aralashma. Musaffer. Rostdan ham qiziqayotganim uchun so'rayapman. Hech narsa qilmaysanmi? Ha? Shuncha gaplardan keyin ham dunyoni boshingga ko'tarish o'rniga hammasini bir joyga to'plabsan? Tuba, ishimga aralashma. Nima qilayotganimni o'zim bilaman. Sen faqat bu yerda ko'p qorayingni ko'rsatma, bora qol. Xo'p, jonim. Aytgancha, sen intilmay so'rayotganda, men hech narsa demadim, hech narsa sezdirmadim. Sirimiz hali ham ishonchli qo'llarda. Minnatdorman, Tuba. Tuba, iltimos, endi ketasanmi, yo'qmi? Xudo haqqi, Muzaffar beva nihoyat tengini topdi. Tubani esa bopladi. Umri aka! Qalaysan, hech narsa qilmadimi? Yaxshiman. Meni qutqarganingizni va nihoyat tushunishibdi-da. Shunday shekilli. Mert, qani sen xonangga chiq o'g'lim. Lekin men shu yerda o'tirishni xohlayman. Hali yaxshi tuzalganing yo'q-ku. Bizning gaplashib oladigan gaplarimiz bor edi. Qani bor xonangga chiq. Sherifi oping sen bilan o'ynaydi. Mayli dada. Haligi men ovqat suzib bermoqchi edim. Yo'q, kerak emas. Ovqatni o'zimiz suzib olamiz. Shundaymi, Nefisi? Albatta, albatta, o'zimiz qilamiz. Afandim, bu nima deganingiz? Nefisi xonim o'tiraversin. O'zim xizmat ko'rsataman. Yo'q, Azimi. Nefisi xizmat ko'rsatadi. Sen ham bizga qo'shilishing mumkin. Ya'ni men ham dasturxonga o'tirayman. Ha, ammasi bo'lganing uchun biz bilan birga o'tirishing kerak. Qolaversa, bizga xizmat qilishing noqulay. Shunday emasmi? Qanday bo'larkan? Lekin siz har doim to'g'ri gapirasiz. Juda yaxshi o'ylabsiz. Ya'ni hozir qattiq hayajonlanib ketyapman. Naq 17 yil 3 oydan beri birinchi marta siz bilan bir dasturxonda o'tiraman. Minnatdorman. Hozir o'tiraymi? O'tir albatta. Nefisi. Muzaffar be, siz qanchalar ulug', qanchalar dono odamsiz. Salohiyatingiz yuqori, buyuk Muzaffar besiz. Ya'ni nima deyishni, qanday minnatdorchilik bildirishni bilolmayapman. Emreni ham qutqaribsiz. Xudoyim sizdan rozi bo'lsa. Minnatdorchilik bildirishing shart emas, Azimi. Boshqa xato qilmaslik uchun ko'z-quloq bo'lsang yetadi. Albatta, albatta, tashvishlanmang. Ularni tarbiyasiga har soniya ko'z-quloq bo'laman. Xo'sh, qani gapirchi? Nimani gapiraylik? Masalan, oyingiz haqida. Oyimizmi? Hozir oyingiz qayerda? Shuncha yildan beri sizlarni ko'rgani kelmaydimi? Oyimiz uzoqda ishlaydi. Ko'rmayapsizmi, kichkina qizaloq onasini qattiq sog'inyapti. Uni ko'rgani kelsa bo'lmaydimi? Yo'q, oyim meni ko'rgani keladi.
Şunday mı? Azimi ularını ko'rgani oyis kelib turadimi? Nega u bilan bizni tanishtirmayapsan? Yo'q afandim, yo'q. Qayerda? Bolada tushida ko'rgandir balki, ya'ni ba'zida oyisini tushida ko'rib turadi. Kecha ham tushimda oyim kelgan ekan degandi. Albatta, bola bo'lgani uchun ham tush bilan haqiqatni adashtirib qo'yadi ba'zida. Ammo bola bechora har gapni birida Nefesiyani oyi deyapti. Kelmaydimi, bolaga achinmaydimi? Kelsin, mehmonimiz bo'lsin, hatto bolalarning boshini qovushtirsin. Koshki edi, yana to'g'ri gapiryapsiz. Ammo qayerda deysiz? O'zi juda ham uzoqda. Ishlagani uchun bo'lsa kerak, ishxonasidagilari javob berishmaydi shekilli. Ha. Yaxshi, xo'sh, dadangiz ham xorijda ishlaydimi? Yo'q. Dadamiz o'lgan. Bir jinoyatchi o'g'ri. Aslida oyimizni ham biz uchun o'lgan deb hisoblaymiz. O'lgan deb hisoblaymiz. Bu juda ham og'ir gap, xavotir oldim. Nega o'lgan deb hisoblaysiz? Bir odam uchun bizdan voz kechdi. O'zini pul uchun sotdi. O'zini pul uchun sotdi. Kechirasiz. Kechirasiz, men boshqasini olib kelaman. Sen topolmaysan Nefesi, men senga yordam beraman. Oyingiz xudbin va yolg'onchi ayol shekilli. O'z farzandlaridan qanday voz kechishi mumkin? Aqlimga sig'dira olmayapman. Meni ham aqlimga sig'maydi. Oy. Qizim, yig'lama, nega yig'layapsan? Tavba, tavba. Seni mana shu bolalaring ham juda non ko'rdi. Nima qilgan bo'lsangiz ham, Emrini qamoqdan chiqarib keldingiz-ku, minnatdor bo'lish o'rniga nega asabiy o'tirishibdi, tavba? Ukalar qamoqdan chiqqan uchunmi? Qizim, aytgancha senga ham qoyilman. Va nihoyat gapimga kira boshlading. Nima qilsang ham, bu odamni chizgan chizig'inga yurg'izib olding. Men hech narsa qilmadim, opa. U o'zidan qaror chiqaribdi. Xuddi hammasini biladigandek bizni suquvga olayotgandek tuyulmayaptimi? Hatto balki o'yin o'ynayotgandir. Yo'g'e. Muzaffarbek bunday rollar o'ynamaydi, qizim. Bolalar haqida bilganida bormi, allaqachon mahallani boshida turgan bo'lardingiz. Albatta, ortingizdan men ham ketgan bo'lardim. Bolalarga qarashini ko'rmadingizmi? Menga bo'lgan munosabati ham o'zgardi. Injemri gapirayotganda, hatto ko'nglidagi gaplarni aytayotganda zavqlanib ham ketdi. Nefesi, ajoyib gapirasan. Har xil xayollarga bormasang-chi, qizim, bu odam insofga kirgan. Qolaversa onalarini so'rayapti. Shuncha voqealar bo'lib o'tdi, onalari hech ham kelib ketmadi. Shunchaligi mas'uliyatsiz ona bo'lar ekanmi deb hayronda u ham. Injemri onamiz o'lgan dedi. Men shu gapni eshitganimdan ko'ra, rostdan ham o'lganim yaxshi edi. Nefesi, menga qara. Endi sen hayotingni yangidan boshlading. Tushundingmi? Ahamiyat qilma, qara. Tubani qanday qilib haydab yubordi. Demak, bu odam bir lahzalik nafasiga qurbon bo'lgan. Keyin esqushini yig'ib olgach, bilganki, yalmog'izlar bilan oila qurib bo'lmaydi. Nefesi, bu odam seni ishqingda devona bo'lay deyapti. Hoy qiz, bu kecha endi xortig'ini chiqarasan, a? Opa, hech tushunmayapsiz. Umuman tushunmayapsiz. Hozir hech ham ishqdan devona bo'layotgani yo'q. Xuddi toshdek muzdek sovib qolgan. Nefesi, kelmaysizlarmi endi? Ovqatlar sovib qoldi. Bo'ldi. Bo'ldi, ko'z yoshlaringni art. Hop, artdim. Bu
Bu yerga kelganingizdan beri boshimizdan bir qancha ko'ngilsizliklar o'tdi. Ya'ni mening to'yim kuni mashinam o'g'irlandi, o'g'limni olib qochishdi. Bu ham yetmagandek, o'g'lim yana bir marta olib qochildi. Tuba itarib yuborildi, yiqitildi. Qornida bolasi bo'lishiga qaramasdan Onur, yani meni ukam. Zeynep'nin sobiq sevgilisi mi, dostu mu, onu jarohatlagani uchun nazoratxonaga olindi. Ahmet og'aga biror gap bo'ldimi? Hozir yaxshi, xavotir olma. Xullas, shuncha ko'rguliklarga qaramasdan sizlarni kechirishimning sababi boshingizda ota-onangizning yo'qligi. Ha, albatta, yoningizda Azimiy opangiz bor, ammo ota-onaning o'rnini bosmaydi. Bu bilan nima demoqchisiz? Agar oyingiz boshingizda bo'lganida edi, bunday o'zboshimchaliklar qilmasdingiz demoqchiman. Shuning uchun es-hushingizni yig'ib oling, bo'lib o'tganlardan dars olingki, yana shunday beboshliklar qilsangiz kechirmayman. Demoqchiman. Meni shularni aytish uchun qamoqdan chiqardingizmi? Shuncha ishdan so'ng nasihat berib qo'yishga haqqim bor shekilli. Chunki qilmishlaringiz meni va oilamdagilarga yomon ta'sir ko'rsatdi. Bu yog'iga hech kim ziyon ko'rmasin. Tartib va intizom bilan qadam tashlasangiz, menimcha hech narsa yo'qotmaysiz. Mertni men olib qochmadim. Mashinani ham qaytarib olib kelmoqchi edim. Nima bo'lsa ham uyingizga qaytib keldi. Hech narsani bilmasdan turib ayblayapsiz. Nima bo'lgan taqdirda ham xato qilmang. Sizga yana bir bor imkoniyat beryapman va ishonch bildirishni xohlayman. Endi qayerda yashamoqchisizlar? Shiyam savol bo'ldi, Nefesi. Albatta menikida qolishadi-da. Ammalari bor. Tilim qursin, o'ylamasdan gapirib qo'ydim-a. Ya'ni sizni ko'nglingizga qarab, albatta so'nggi qarorni siz aytasiz, Muzaffarbek. Kechirasiz, aybga buyurmang. Albatta, albatta. Xohlashsa qolishlari mumkin. Agar shuncha voqealardan keyin ham xotirjam qayta olishsa, eshigim har doim ochiq. Biz endi bu yerga qaytamiz deb o'ylamayman. Minnatdorman. Sog' bo'ling. Yaxshi. Mehmondorchilik uchun katta rahmat. Qani turaylik. Shoshma, o'tir. Pulingiz bormi? Xavotir olmang. O'zimiz hal qilamiz. Opa singillarimning javobgarligi meni bo'ynimda. Yaxshi, jahling chiqmasin. Yashaydigan joyingiz yo'qdir deb aytdim. Qamoqdan endigina chiqding. Pulimiz bor. Sizning pulingizga shusiz ham muhtoj emasmiz. To'kin dasturxon uchun katta rahmat. Qamoqxonadan aqling kirib chiqqanidan xursandman. Shunday davom et. Chunki fe'ling xato qilishga moyil ekan. Albatta ota-onang tarbiyasini olmaganing uchun. Bu sening aybing emas, ota-onang aybi. O'zingiz ham Mertga yaxshi bir oila tarbiyasini berasiz deb umid qilaman. Nefisi xonim esa bu masalada sizga katta yordamchi bo'ladi. Bunga aminman. Albatta. Mayli. Men bolalarni kuzatib qo'yaman. Marhamat. Yuring. Rostdan ham bolalarni qalblarini og'ritish uchun chaqirgan ekan. Albatta, tavba. Shuncha qilmishlaridan keyin qo'yaver. Quloqlaridan tortib qo'ygani ham ma'qul. Voy, xudo haq, shuncha ovqat uvol bo'ldi-ya. Yana har xilidan pishiribman. Zeynep, bu yerda nima qilib yuribsizlar?
Akangiz mehmonga taklif qilgandi. Rostami? Akam shikoyatni qaytib oldimi? Oldi, ammo sog' bo'lsin, yana bekordan bekorga ayiblayapti. Yura qol Emre, shu siz ham kech qoldik. Kuningiz xayrli o'tsin. Zeynep. Gaplashishimiz kerak. Yo'q, Onur. Gaplashadigan gapimiz qolmadi. Men juda ham charchadim, iltimos. Onur? Chiqishingni nega aytmading? Borib olib kelardim. Zeynep xonim gaplashishni xohlamasligi aniq. Qani yur, ichkariga kiramiz. Xush kelibsan aka. Lütfu, lütfu. Labay efendim. Bu adamı gördünüz mü? Kalbimde ağrıtış için ataylab kamoqdan çıkarıptı. O'rgildim, qilgan yaxshiligingdan. Şşt, bo'ldi, o'tib ketdi. Bolalarni ortadan bor, qayerga borishlarini bil. Suratga olib tashla. Detektivlarga o'xshatmi? Ha, lütfu, detektivlarga o'xshab. Qani bora qol, izini yo'qotib qo'yma. Tag'in sezdirib qo'yma. Ho, bo'ladi efendim. Qayerga ketishdi ekan? Bilmadim, ketishdi. Azimenikida qolishini xohlashmadi. Nima ham qilardik? Sen tashvishlanma. O'zim shug'ullanaman. Sen xafa bo'lma. Opa, menga bu odamning qarashlari hech ham yoqmayapti. Xuddi dushmanlariga qarayotgandek qaradi. Xayr, ostanam, juda g'alati gaplar gapirdi. Dadamizga o'xshab nasihatlar beryapti. Yana tinmay oyingiz deb ta'kidlayapti. Sizlarga bir gap aytaman. Balki kimligimizni sezib qoldimikan? Sezganida shunday ish qilarmidi? Yo qabul qilardi, yo haydab solardi. Sen nega bunday gaplar gapirding? Oyimiz bizdan pul uchun voz kechdi, oyimiz bir odam uchun bizni tashlab ketdi. Sen nimalar deyapsan o'zi? Oppa, nima aytganlarim yolg'onmi? Shu odam uchun bizdan voz kechmadimi? Axir haligacha eriga hech narsa demagan. Shunday kelib, shunday ketadi, ko'rasizlar. Xo'p, mayli qo'ya. Lekin hozir Emre yonimizda ekan. Buni sababchisi esa faqatgina oyim. Hech bo'lmasa u qanday bo'lmasin, Muzaffarbekni shunga rozi qilgan. Menimcha bunchalar qattiq gaplarni gapirish kerak emas edi. Oyim bizni tashlab ketmadi. Nega bunday gaplarni gapiryapsiz? U bizni oyimiz. Xo'p, yagonam, albatta hammamizni oyimiz. Oping ozroq jahli chiqqanida shunday gapirdi. Xo'p, Onurbek nega Ahmet og'ani otib qo'ydi? Nima bo'ldi keyin? Baxtsiz hodisa bo'libdi. Bizni bulardan ham muhimroq muammoimiz bor. Qayerga boramiz? Suat. Suatnikiga boraylik. Ya'ni menga sizlarga yordam beraman, biznikiga kelib yashashingiz mumkin deganda. Ha, mantiqan juda to'g'ri opa. Ya'ni qamoqdan chiqib u bilan hali ko'rishmadik. Ko'rib boshi osmonga yetsa kerak. Men manzilini bilaman. Oldindan borib turardim. Ha, demak uyga kelmagan paytlaringda o'sha yerda qolar ekansan-da. Ha, ana taksi. Boramiz unda. Uyga kelmagan paytlaringda ham o'sha yerda qolgansan-ku. Qani ketdik. Qamoqdan chiqishi bilan Zeynepga qo'ng'iroq qildi. O'sha qizdan qutulishning yagona yo'li eshitganlaringni menga aytib berishing, Tuba. Muzaffar, hammasini oshkor qilmaguncha hech narsa deya olmayman, so'z berganman. Shu paytgacha nimani kutyapti axir? Bilmayman. Ammo Nefisani allaqachon haydab yuborish kerak edi. Emrin ustidan bergan shikoyatini qaytarib oldi. Bolalarni minnatdorchilikka taklif qildi. Balki eshitganlaring uning uchun sen o'ylaganchalik muhim emasdir. Har holda unday emas.
Nimani bilganim oshkor bo'lgach tushunib yetasan. Muzaffar qabul qiladigan narsa emas. Ammo bir narsani unutyapsan. Muzaffar o'sha ayolga telbalarcha oshiq. Oshiq bo'lgan inson sevgilisini kechirish uchun turli bahonalar qidiradi. Yo'q, unday emas. Muzaffarni bilaman. Qanchalar oshiq bo'lsa ham bu narsani aslo kechirmaydi. Lekin bu ayol shaytonga ham dars berar ekan. Ko'ndiradi deb qo'rqayapman. Muzaffar seni haliyam homilador deb biladimi? Nega o'sha bebahona yemadingdan foydalanmaysan? Yana nima qilay tushunmadim. Axir tuba, homilador ayollar nima qilsa shuni qilasan. Bo'ldi, mayli. Xohlasang shunday qilaman. Shirkatning yonida mashhur tizlamachi bor-ku, kechki payt qo'ng'iroq qilaman. Muzaffar och qoldim, meni tizlama ishga olib bor deyman. Bu juda ajoyib fikr-ku. Ajramasang-chi, zering. Rostdan ham juda zo'r. Yarim tunda qo'ng'iroq qilasan. Och qoldim, tuzlama yegim kelyapti deysan. Ha, keyin Muzaffar ham Nafisani qo'ynidan chiqib, meni kabob yeyishga olib boradi. Ha. Gap bolasi haqida ketsa, oyog'ini qo'liga olib keladi. Ey. Shu fikr menga juda yoqdi. Uylanganingiz shumi hali? Sizlar shu yerda yashaysizlarmi? Bu yerda hatto sichqon kalamushlar ham turmaydi. Yaxshiroq izohlayman. Hech qanday minnatlarsiz xotirjam uxlaysan. Zaharli ilonlar ham sendan qo'rqishadi, senga yaqinlasha olmaydi. Juda ham kulgili. Opa, biz ham keldik. Xush kelibsizlar, Apelsin xonim. Emre, xush kelibsan. Xush ko'rdik. Emre! Oyni jon, senga hujum qilishdimi? Yo'q, hujum qilishmadi oshna. O'zim hammasini zir titratdim. Hazilni qo'y oshna. Bu ish qanday bo'ldi? Muzaffar bek shikoyatini qaytarib oldi. Vay, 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 oshna. Bu odamni mehri senga tusha boshlabdimi? Bekorchi gapni qo'y. Bu odam menga zaharli nishini suqish uchun qamoqdan chiqaribdi. Bu nima degani yo'qayna? Qo'yaver. Haliki bir gap aytaman. Oshnam, 1-2 kun shu yerda yashamoqchimiz. Ya'ni boradigan, yashaydigan boshqa joyimiz yo'q. Bo'ladi, xo'p, albatta, xo'p. Hatto men uchun qoyilmaqon bo'ldi. Chunki men bu yerda bir o'zim siqilib ketdim. Avvallari uyimdagilardan arasasam, shu yerga kelardim. Endi esa rostmana o'zimizning uyimiz bo'lib qoladi. Sizlar bemalol joylashib bering. Opa, hatto xohlasangiz, men pastga tushishim mumkin. Bemalol. Yo'q, yo'q, qo'yaver. Faqat bu yer yotib turadigan joyingizmi? Modomiki shu yerda yashagan ekansizlar, ozroq sarishta qilsangiz bo'lmasmidi? Ya, ya, ha, ha, haqsan. To'g'ri aytasan, to'g'ri. Men bilmagandim, kelishingizni bilmagandim. Bu yerni borku, yoqchisi yalagudek qilib, saroy qilib qo'yaman. Ammo bilmagandim. Yo'q, ukajon, bo'ldi, xijolat bo'lma. Lekin men hayotda bu o'ringa o'tirmayman. Nima qipti, axir ko'chada qolishdan ko'ra yaxshiroq. Sen ham ozroq sabr qilindi. Hech bo'lmasa ozgina toza bo'lganida edi. Men ertaga yo'q, ish topaman. Avans olsam, bir xonali bo'lsa ham uy topamiz. Darrov boshqa joyga ko'chib o'tamiz. Opa, uyimizga qayta olmaymizmi? Yo'q, hozircha qayta olmaymiz yagona. Ammo men bu yerda qolishni xohlamayman. Hayotim, ammo bu hayotda biz xohlagandek bo'lmas ekan. Go'zalim, sen xafa bo'lma. Qara, yana hammamiz birgamiz. Endi hech ham ayrilmaymiz. Hammamiz birga emasmiz. Oyim yo'q. Oyimiz yo'q, to'g'ri. Bir muddat oyimiz biz bilan birga bo'lmaydi, xo'pmi? Keyin yana yonimizga qaytadi, xo'pmi? Chaqiramizmi? Albatta chaqiramiz. Endi biz bir u yoq bu yoqni qarab olaylikchi, joylash yo'lini qidiramiz. Albatta, albatta, albatta. Qani kela qol go'zalim, yur. Sumkangni qo'y. Sen ham biz bilan yur. Qani ko'raylikchi, qanday joy ekan bu yer o'zi?
Ahmet Oğa qo'ng'iroq qilyapti. Alo, Ahmet Oğa? Emre. Ko'rganing shu bo'lsa, chiqibsan. Ha, oğa, katta rahmat. Xo'sh, qayerdasan? Zeynep openi ko'ra oldingmi? Ha, ha, oğa birgamiz. Shunaqami? Xo'sh, qayerdasizlar? Qaliga Suat bilan yashaydigan bir joy bor edi-ku, vayrona joy. O'sha yerdamiz, shu yerga joylashyapmiz. Ha, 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 aytganding, yodimga tushdi. Emre, sen bir chiqib kelsang-chi, seni bir ko'rardim. Yo, yo, shoshma, shoshma. Sen menga ma'zur yubor. Qizlar bilmasin, o'zim ko'rgani boraman. Biror nima tayyorlataman, ovqat olib boraman kechan, xo'pmi? Haligi, xo'p, og'a, sog' bo'ling. Bo'pti. Sen qanday baloga aralashib yuribsan? Suat quloqsa. Bu sen o'ylagan narsa emas. Axir bu eng baxtli kunimiz. Eng baxtli kun deysanmi? Opa, siz Ahmet akaga turmushga chiqyapsizmi? Yana olovdan qochgan odamga o'xshab. Jimriya bo'ldi. Bilasan, tuba qornida meni balamni ko'tarib yuribdi. Uni rog'ini qo'li hamma joyga yetadi. Qamoqdan o'zi ham qutulib chiqadi. Sendek odamga shunday qilish mumkinmi? Hali uni bu hayotda yashayotganidan pushaymon bo'ldiraman. Bugun hammasi oshkor bo'ladi, Nefise. Thank you.